Biz hozir Fransiya poytaxti Parijdagi UNESCO binosidamiz. UNESCO Birlashgan Millatlar Tashkilotining fan, ta'lim va madaniyat bo'yicha tashkiloti. Bu yerga hozir O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hozirgina kirib ketdi. Mana shu yerda uning uchrashuvi 1 soatcha davom etadi. Men bilan hozir bu yerda o'zbekistonlik siyosiy tahlilchi, Parijda yashovchi siyosiy tahlilchi Kamoliddin Rabbimov. Kamoliddin, aytingchi, nimasi bilan muhim bu tashrif O'zbekiston uchun? Bilasizmi, bir qancha nuqtalar bor. Agar e'tibor bersangiz, Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganiga 2 yil bo'lyapti. Bu G'arbiy Yevropaga uning birinchi safari. Biz bilamizki, bir necha muqaddam oldin aytganidiki, men Germaniya, ya'ni Germaniya erishgan yutuqlar meni nihoyatda nima qiladi? Tashvishga ruhlantiradi degan bir fikrni aytganda, lekin mana Fransiyani tanladi. O'ylaymanki, Fransiyaning tanlashidan bir qancha nuqtalar bor. Fransiya Yevropa ittifoqidagi eng qudratli bo'lgan asosiy ustun davlatlardan bittasi. Germaniya iqtisodiy jihatdan, aholi soni jihatdan birinchi davlat bo'lgani bilan, aynan lekin Fransiya ko'proq siyosiy lider deyishimiz mumkin. Ya'ni Germaniya Fransiyaning bilan kelishmasdan biror bir ish qilishi endi kam kuzatiladi. Uning ustiga agar e'tibor bersangiz, Fransiyaning geosiyosatdagi, xalqaro siyosatdagi mavqei Germaniyanikidan farq qiladi. Ya'niki ya'ni Fransiyadagi gollizm dunyo kuchlari o'rtasida bir o'rta muvozanatni saqlashga harakat qiladi. Agar hozir e'tibor bersangiz, Amerika, Rossiya, ya'niki Rossiya, Ukraina masalalarida ham Fransiya ko'proq sentrist bo'lishga harakat qilyapti. Germaniya, Angliya ayniqsa va Amerika bu anchagina farq qiladi Fransiyadan. Ya'niki Shavkat Mirziyoyevning Fransiyaga tashrifi O'zbekistonning Yevropa ittifoqi bilan ko'prik o'rnatishda muhim rol o'ynaydi. Yevropa ittifoqi bilan aloqalar o'zi bir 4 yil davomida Andijon voqealaridan keyin 2005 yildan 2009 yilgacha yaxshi bo'lmadi. Chunki Yevropa ittifoqi hammaga ma'lum O'zbekistonga qarshi jazo choralarini kiritgandi. Lekin bu jazo choralari tugatilishi ortidan aloqalar qanday rivojlandi? Aynan Fransiya va O'zbekiston o'rtasida. Bilasizmi, keyingi 10-15 yilda umuman G'arbiy Yevropa bilan O'zbekistonning munosabatlari Andijondan keyin oldingi holatga tiklanmadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana yuqorida biz fikr almashdikki, keyingi 22 yilda O'zbekiston prezidentlarining, ya'ni Islom Karimov va Shavkat Mirziyoyevning Fransiyaga endigi tashrifi. 96 yildan toki mana 2018 yil. Demak, 22 yil o'tyapti. Ya'ni bu Fransiyadek O'zbekiston Markaziy Osiyoda muhim birinchi davlat bo'ladigan bo'lsa va Fransiya Yevropa ittifoqida dunyo siyosatida o'ta muhim davlat bo'ladigan bo'lsa, munosabatlarning ancha past ekanligini ko'rsatadi. Yana qanday rivojlantirsa bo'ladi? Chunki mana hozir O'zbekistondagi rasmiy xabarga ko'ra, bizda O'zbekistonda 16 ta Fransiyaning kapitali bo'lgan korxona ishlayapti. Bu aslida bunday o'qarganda kam bu. Ko'p emas. Bu men tekshirib ko'rdim. Aslida bu hisobot 2014 yilgi ekan. Ya'ni 2014 yildan beri hali hech narsa o'zgarmagan. Tovar ayirboshlash ham xuddi o'sha paytdagi raqamlar keltirilyapti. Nima uchun rivojlanmagan? Yana qanday rivojlantirsa bo'ladi buni? Bilasizmi, demak, Fransiya uchun Markaziy Osiyodagi birinchi savdo iqtisodiy hamkori albatta Qozog'iston. O'zbekiston hattoki ikkinchi o'rinda ham turmaydi. Agar e'tibor bersangiz, Turkmanistonda Fransiya kapitali va Fransiyaning ishtiroki O'zbekistondan ko'ra kattaroq. Demak, O'zbekiston-Fransiya munosabatlari keyingi paytda juda ham past. Gumanitar munosabatlar ham past bo'ldi. Hattoki mana Fransiyaning EFEC degan instituti bor edi. U ham yopildi, ba'zi yillar juda ham qiynalib ishladi. Yoki France Alliance degan tashkilot bor. Unga hattoki bu Fransiya tarixida birinchi marta O'zbekiston tomoni direktor qilib qo'yildi. Odatda fransuz fuqarolari Fransiya tarafi bo'lardi. Ya'ni mana shunday chigalliklar ikki munosabatlarni juda ham pastga tushirib yubordi. Savdo iqtisodiy hamkorligini endi umumiy hajm bu ikkala davlatni ham potensialiga mutlaq javob bermaydi. Demakki, endi mana shu tashrifdan keyin balkim biroz jonlanish bo'lishi mumkin. O'zbekistonning xalqaro darajadagi bir ko'lami deyishimiz mumkin, keyingi 10 yilda juda ham marginallashdi. Juda ham past darajaga tushib ketdi. Eslatib o'tamiz, biz hozir UNESCO'damiz, Parijdagi Birlashgan Millatlarning fan, ta'lim va madaniyat bo'yicha tashkilotining qarorgohida turibmiz. Aynan mana shu yerga hozir
O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurdi. U 7-qavatda mana shu tashkilotning direktori bilan uchrashuvlarni o'tkazyapti va biz hozir Kamoliddin Rabbimov bilan, siyosiy tahlilchi Kamoliddin Rabbimov bilan O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi aloqalarni muhokama qilyapmiz. Aytingchi, mana Fransiya hozir O'zbekiston uchun nima qilishi mumkin? O'zbekiston uchun qanday yordam berishi mumkin? Siyosiy tarafdan, iqtisodiy tarafdan shunday potensiali bormi? Albatta, Fransiyaning bunday potensiali bor. Dunyodagi Fransiya yalpi ichki mahsuloti bo'yicha birinchi beshlikka kiradigan 5-chi davlat. O'ta qudratli davlat. Demak, Birlashgan Millatlar Tashkilotining doimiy 5 ta a'zosidan bittasi. Uning ustiga Yevropa ittifoqidagi ob-havo qiluvchi eng asosiy davlatlardan birinchisi yoki bittasi deyishimiz mumkin. Ya'ni Yevropa kontinental Yevropada Yevropa ittifoqining 4 ta asoschisi bor. Bu Germaniya, Fransiya, Italiya, Ispaniya. Demakki, Fransiya markaziy davlat sifatida, mana agar e'tibor bersangiz, Lotin Amerikasida juda ham kambag'al bo'lgan davlatlar bor, lekin ularni Yevropa ittifoqiga kirish uchun umuman fuqarolarga viza kerak emas. Demak, Yevropa ittifoqi davlatlari bilan kelishsa va yillar davomida muzokara olib borilsa, mana shunday muvaffaqiyatga erishish mumkin. Yevropa ittifoqining yani O'zbekistonliklar uchun ham yo'l ochilishi mumkin. Mumkin, chunki bu Yevropa ittifoqiga ma'lum bir imkoniyat, ya'niki manfaatlar beradi. Sababi bu degani O'zbekistonni mo'tadil iqlim ekanligi, siyosiy nuqtai nazardan, iqtisodiy nuqtai nazardan anglatadi va fuqarolar agar mo'tadil iqlim deganingiz, ya'ni barqaror joy. Barqaror joy iqtisodiy jihatdan, siyosiy jihatdan, ya'ni qochqinlar kelmaydi degan bir nuqtai nazardan va mana shu jihatdan umuman savdo iqtisodiy munosabatlarga ham ijobiy ta'sir qiladi. Endi Fransiya qishloq xo'jaligi jihatdan juda ham rivojlangan. Texnologiya juda ham rivojlangan. Bu yerda biz o'rganadigan, biz o'zlashtiradigan sohalar Germaniyada, Fransiyada nihoyatda ko'p. Demakki, qaysi sohaga qaramang, biz Fransiyadan ko'p narsa o'rganishimiz mumkin. Jumladan, gumanitar sohada ham ta'lim bo'lsin, ya'niki Fransiyada dunyoviy davlatchilik bo'lsin, ya'ni din va davlat o'rtasida muvozanat o'rnatish tajribasi bo'lsin, bunda Fransiyadan ko'p narsa o'rganish mumkin. Lekin mendagi ma'lumotlar bo'yicha, bugungi kunda Fransiyani asosiy manfaati O'zbekiston bo'yicha bu o'ran. Ya'ni o'ran sotib olish va shu ya'niki shu kabi loyihalar. Ya'ni o'zining atom stantsiyalari uchun uran sotib olish. Demak, Fransiyada elektr energiyaning 70% atom elektr stantsiyalaridan ishlab chiqariladi. Lekin bu oxirgi paytda kamayapti deb. Endi bilasizmi, Fransiya demak, bu atom elektr stantsiyasidan butunlay voz kechish uchun kamida 2-3 10 yillik kerak bo'ladi, chunki buni o'rnini qoplaydigan muqobil hali resurs mavjud emas. Demak, ungacha demak, O'zbekiston kabi uran yetishtiradigan davlatlardan uran sotib olish. Shu paytgacha asosan Qozog'istondan sotib oldi. Endi balkim O'zbekistondan ham sotib olishi mumkin. Siz mana ko'p yillardan beri Fransiyada yashaysiz. O'zi O'zbekiston haqida bu yerda qanday tasavvur mavjud? Fransuzlarda, Fransiya matbuotida O'zbekiston haqida nima deyiladi? Masalan, Britaniyada kam tilga olinadi, lekin oxirgi paytda endi O'zbekiston ochilishi bilan qandaydir turizmga chorlash, O'zbekistonning qanday chiroyli diyor ekani haqida gaplar, maqolalar bo'lyapti, lekin Fransiyada qanday yoritiladi O'zbekiston? Fransuzlar O'zbekistonga qiziqadi. Ya'niki, G'arbiy Yevropadan borayotgan turistlar soni bo'yicha birinchi o'rinda Fransiya turadi. Aholi soniga ko'ra Germaniyada 82 million odam yashaydi, Fransiyada 67 million. Lekin yildan yilga Fransiyadan borayotgan turistlarning soni salmog'i bo'yicha G'arbiy Yevropada birinchi o'rinda turadi. Ya'ni olmonlar nemislardan ko'ra qiziqish bor. Bu birinchisi. Ikkinchisi, agar ekspertlar bilan gaplashadigan bo'lsangiz, ularning bahosi anchagina mo'tadil yoki sovuqqon yoki ehtiyotkor deyishimiz mumkin. O'zbekistonda islohotlar davri boshlanganligini tan oladi. Lekin bu qanchalik muvaffaqiyatli bo'ladi? Ya'niki, haqiqatda yangi hokimiyat avtoritarizmni to'laligicha demontaj qilib, demokratiyaga bosqichma-bosqich o'tib boradimi yoki faqatgina avtoritarizmni bir yumshoq shaklga o'tkazib, o'sha shaklda qotib qoladimi degan savol bularda jiddiy savol. Va umuman O'zbekiston arxitekturasiga, tarixiga, O'zbekistonga aloqalarga qiziqish mavjud. Lekin ko'chadagi oddiy fransuzlar albatta Markaziy Osiyo haqida juda ham kam bilishadi. Ya'ni Markaziy Osiyoni O'zbekistonni tushuntirish uchun yoki Afg'onistondan kelish kerak yoki Rossiyadan kelish kerak. Rahmat Kamoliddin. Demak, hozircha shu Kamoliddin Rabbimov bilan suhbatimizni yakunlaymiz, lekin Kamoliddin hozircha yonimda va suhbatni yana davom ettirishimiz mumkin. Hozir biz O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning UNESCO'dagi tashrifi yakuniga yetishini kutyapmiz.